Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Mana bugun 20-aprel, haftaning yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Tapochkalar, bular tapochkalar Xitoynikimi, qaytiki? Xitoy tapochkalar ekan. Donaga nechi pul? Donaga 30 mingdan. Donaga 30 ming so'mdan, pachkaga nechi puldan? Pachka 20 beryapti. Pachkaga 20 ming qilib berishyapti ekan. Pachkada nechta bo'ladi? 6 dona. 6 dona. Razmer nechtalik? Razmer 40 dan 44 gacha. 40 dan 44 gacha razmer. Ayollarki endi bu. Bu tarafda ayollarniki ham bor ekan. Razmeri qanaqa buni? Ayollarga 36 40. 36 40 ekan. Bular ham pachka 20 ming. Pachkaga 20 ming, donaga nechi pul? 30 ming. 30 ming so'm. Sizlarga qanaqa oyoq kiyim kerak bo'lsa, mana xullas ko'rsatyapmiz. Bolajonlar chishkasi bor. Bolajonlarda chishkasi ham bor ekan. Chishkalar nechi puldan? Pachka 15 ming, donaga nechi pul? Donaga 20 ming so'm. Har xil rangdagi rasvetkasi bor ekan. Mana seri, mana bunaqa rang, xullas o'g'il bola, qiz bolachalarga bor ekan. Bu tarafda yana shunaqangi narsalar bor. Biz hozir qisqa video qilganligimiz uchun tez-tez gapirib, 12 mingdan. 36 tez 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 qo'yib tashlashimiz kerak. 16 ming so'mdan. 12 ming. 12 ming. 12 ming pachka. Pachkaga 12 ming so'm, donaga nechi puldan? Donaga 20 ming beryapti. Donaga 20 ming so'mdan. Ichida 6 talik bo'ladi razmer. Xo'p, yaxshi. Har xil ranglari bor. Yani. Haqiqiy mana. Chiroyli mramorda. Telefon nomeringiz nechi? Adresga o'yladim, bir ko'rsatib yuboring. Bo'ldi, mana podrazka bo'yicha ham ko'rsataveramiz. 36 40 razmerlar. 36 40 razmerlar ekan. Xo'p, Pachka 15 ming beryapmiz. Donaga nechi pul? Dona 20 ming beryapmiz. Shuni basinuchkaliklari bor mana bu yerda. Xo'p, nechi pul Bir ushasi? xil narxi shunaqa 15 ming pachka. Yaxshi. Nomeringizni ayting endi. 90lik 90lik 055 055 98 98 79. 79 ga yetib qo'y. Kunduzi telefon qilinglar. Telegram kanallarimiz bor. Telegram kanallari bor ekan, aloqaga chiqsalaring, xullas o'zlaring ko'rasizlar, kelishasizlar, ma'qul kelsa olasizlar. Gazini bosaverasizlar ayamasdan. Mana bunaqalar bor, ko'rsatib yuboring. Ochig'i turibdi. Buyog'i ketdi.